yashab harakat qilib intilish kerak odam baribir. Nima deydi? Ishlash kerak, pul topish kerak, sasib kurpasidan turib, nima suv kabi bo'lib, odam yengil bo'lib, hayotni o'ylamay harakat qilish kerak. Men o'zim ya'ni ko'p odam pulni deb yoki kim nimanidir deb onasini, qizni deb onasini tizlarni qirib yotadi. Aka bizda unaqa degan narsa yo'q aka. Ha. Lekin uyg'onaman, ko'raman, moviy osmon, jonim tirik, hayotdaman. Mazza qilib yashayapman aka. Oilada farzandlardan nechta? Ana farzand deb aka, aka-uka opa-singil общий nechtasizlar? 6 kishi. 6 ta. Akam bor, ukam bor, singlim bor. Ha, Rossiyada ham yurib keldingiz. Rossiyaga borganda ko'rishib sizlar, eslaysizmi? Ha, esimda aka. Rossiyada. O'sha paytlar Men sizga o'shanda aytdimmi, Tayson bilan ko'rishingiz kerak deganman. Esizdami? Esimda aka. Nasib bo'lsa inshaalloh Tayson bilan 2026 ga ko'rishaman deb turibman.